sifatligidan chiqar ukam deganlarga xudo xolasa zakaznoy variantlari 2026-yil 3-avgust Chorva O'zbekiston kanali sizlarga sifatini lozim ko'radi o'rtoqlar. 6 bosh buqachalarimiz. Voy bu iskustunniy bu. Iskustunniy jigarlar bular. Mana jonivorlar. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 lik kodi bilan 530 07 57 aloqaga chiqarasizlar akalarim. Zo'rini olib, bitta sigirizni bolasini ikkita qilib qo'yaman yoki qatga sotishni bilmayman degan akalarimga mana bunaqa yugurib yurganlardan bor akalar. 20 kunlik, 25 kunlik har xilidan bor. Xudo xolasa tayyor mana yechim o'rtoqlar. Buzoqlar pachka hammasi adborniy narsalar. Bunaqa smeshniy gibridlari ham bor, ularni qarang. Orqa oldilar iliklari baquvvat. Xo'p, narx-navolarni shart aytib o'taylik. Kimgadir narx asal, kimgadir mol muhim. Xo'p, soniga 6 bosh, quyi suvi bir joyda bo'lsa 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Xolasin Qoraqalpog'iston, xolasin Surxondaryo, Buxoro 12 ta viloyat qisqa qilib berganman. Andijonlik tog'alarimga ham, Buvaydalik boy akalarimga ham. Mana. Hoy jonivorlar. Ichida bitta ma'min esa kichikrog'i, mashin bilan quyi suvida bo'lsa, bir joyda 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Uzoqlarni ko'rib turibsiz. Polvon narsalar. Uyingizda qanaqa sutga to'ydirsangiz, xuddi shunaqa bo'ladi. Mana jonivorlar. Mana, voy, voy ana. Sportsmen otliga o'xshaydi. Hammasini shoxlari kuydirib qo'yilgan, bularni qarang. Osh-ovqat yeydi akalar, space ko'rib bersangiz bo'ladi. Selyos berib bo'lmaydi lekin. Beda, kepe, o'zlari Mustangga, ani rizq baragani buzoni space ko'rimlari bor, shulardan bersanglar, xudo xolasa bemalol bo'ladi. Deganlar. Xo'p, agar menga ukam ma'miningni qoldirgin deb bittani 5 tani bergin degan akalarimga 5 tasi bir joyda bo'lsa 13 million so'mdan bo'ladi. Kelishuramiz, aloqaga chiqaringlar o'rtoqlar. Maqsad sotish. Mana. Sotish esa uni suyoqqa qarab ketyapti bu. Endi xo'p, bir donaga ham sotiladi. Hammasini quloq raqami bilan aytib o'taylik-da. Men qoramzaniki 6117 ekan. 6117. Oke, mana shuni bu yoqqa o'tkazib yuboring. 6117. Mana bu qacha. Juda sifat, formalariga e'tibor bering. Agar sigir sotib oladigan bo'lsangiz, yonida tursa 15 millionga kamida baholanadi shu buzoq. 6117. Mana. Sifatlari zo'r, ilgi baquvvat. 6117. Hop, keyingisi 6132. Shoxlargacha kuydirib qo'yilgan. Tani jonim sog', sifat narsa. Quloq raqami 6132. Bular hammasi bu qara. Necha ekan bu? 61 21 ekan. Ha. Ichpishlari ketmagan, tani joni sog'. Qo'lani qarang. Necha ekan bu? 6119. Ichida eng anaqasi mashinasi 6119. Orqalarga qarang. Pahlavon, iliklari ham zo'r. Endi boqib mehnatini qilinganki, yana qilib davom ettirsa bo'ladi. Mendan olasizmi, o'zingizni og'ayningizdan olasizmi, qudangizdan olasizmi? Boqmasangiz, mehr bermasangiz bo'lmaydi aka. Ana yaxshi gapirib mol sotib olguncha nima emas, hangoma emas. Haydang aka. 6111. 6111 ekan bu. Mana. Ajjalo. Orqalarini qarang. Simentaldan qattiq kam desmi, bitta rangi, misol, pulida ham normal razlitsa bor. Simentalni ham sotamiz. Endi uni ishqivozi boshqa, buni ishqivozi boshqa. Kimdir nom chiqdiga mol boqadi, kimdir non chiqdiga. 8590. 8590. Bunimizni qo'l almashganiga bir molni ichi o'tib to'xtadi. Hozir zo'r, bemalol sigirni emadi. Videolarni ham tashlab beramiz, muammosi yo'q. Yakka o'zi 11 million so'm, yana ozgina xayri bor. Bir joyda bo'lsa 6 tasi bir joyda bo'lsa 13 million so'mdan, agar 5 ta yo'q, 6 ta bir joyda bo'lsa 12,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab. Agar 5 ta men kattani o'zim tanlab olaman deysa, bir joyda 5 tani 13 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab. Bir donaga ham aloqaga chiqurasizlar, tanlab olishga 13,5 dan 12,5 gacha ham bo'lar. Mana kelishamiz-da. 99 kodi bilan 825 409 aloqaga chiqurasizlar o'rtoqlar. Sifatli, yaxshi narsa olaman degan ukalarimga tavsiya qilib qolamiz. Buzoqlar zo'r, pachka narsalar, adborniy. Oy kuniga keladigan bo'lsa 20 kunlik, 25 kunlik. Ichida o'shani kichkinamiz 10 kunlik. 99 kodi bilan 825 409. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tdik. Mana kepeyyapti, space ko'rim yeyapti.
tuzami yalayapti. Bu narigisi. Xullas bori shu. Hurmatli sizlar, kelaverasizlar akalarim.